Assalomu alaykum. Yaxshi, Yaxshi, rahmat. Avval. Mashinada turamiz, baraman. Yaxshi. Kim bu? Uydagilar topgan sochini boradilar, uydagilar ko'rishsin deb ekan, shu bilan ko'rishsa kerak. Bo'ladi, gaplashamiz. Yaxshi. Voy bili. Yettimek. Dimi, omating keldi-ku. Shunday boy bola yo'libdi. Mol desa xosa endi buni. Dilnura, aqlli bo'lib o'tir. Mol xarakteringga usitma. Kutib qolmadingmi, Dilmurod? Yo'q. Yaxshimisiz, axir? Rahmat, yaxshi. Nera borasan? Siz nera desangiz shura. Yo'q, salomat jo'ram aytib turibman. Shuni san tashlab o'tib ketamizmi? Endigina yaxshi hayot kechiraman deganda atrofingda ko'tbachalar paydo Ular tushib ketamiz ora. Bera tushasan? Oh, gaplashamiz. Yaxshi.